Suv endi qizidimi, suv qizishni boshlaganda mana gradusga chiqsa, сразу mana birinchi yongan bo'lsa, mana teng o'chadi. 2 million yoqqan joyda mana 1 million 200 ming, 1 million 300 ming yoqqan. Теплоизоляцияni zo'r qilsangiz, mana u ham kerak emas, mana o'zi yetadi. Maksimalni 3 million pul to'libdi mana bu. Soatiga 3,5 kilovatdan to'g'ri keldi, 24 kilovatligi 300 kvadratga minus 6 gradusda. Voy, Isomiddin akalar, bugun bir santexnik ustalar to'planib, bir suhbatlashib, bir-birimizdan fikr almashamiz degdi. Andijondan erinmasdan Namanganga kelib, o'zim mana birgalikda o'tirib pastda o'zi 3 soat, 3,5 soat o'tirib, Alisher aka, o'zi hammamiz vaqt o'tganini bilmay qo'yamiz o'zi. Soat уже 10 bo'ldimi, 10 dan o'tdimi? 10 bo'libdi. Xudo xohlasa, hali bunaqa yig'ilishlarni ko'proq tashkillashtiramiz birgalikda, hamkorlikda bir-birimizdan fikr almashib, ha? Nima deysiz? Chaqirganingiz uchun kattakon rahmat.